Assalomu alaykum ana O'zbekiston, assalomu alaykum muhtaram teletomoshabin do'stlar, bizga mehri bo'lak mehribonlarimiz, yana sog'u omonlikda siz bilan yorug' yuz ila didor ko'rishib turganimizda nihoyatda baxtiyormiz, ishoning. Assalomu alaykum, omonomon dasturining qadrli muxlislari. Kuz faslining yana bir tongida siz bilan didor ko'rishib turganimizdan bahoyatda mamnunmiz. Parizodaxon, qarang. Vaqt o'tyapti, umr o'tyapti. Noyabr oyining o'rtasiga ham kelib qopibsiz. Anvar, nima deysiz endi? Vaqt yugurik ekanligini hammamiz bilamiz. To'g'ri. Ammo xohlaymizmi, xohlamaymizmi, u bizni tashlab ketaverar ekan. Lekin biz undan unumli foydalansak, vaqtni yugurik ekanligini ham bilmay qolar ekanmiz. Yashang, yashang, o'sish bor, ko'rsatmasin. Fikrlaringiz ancha teran. Qarang. O'z kasbimizda faoliyat olib boryapmiz. Sevimli ishimiz bilan mashg'ulmiz. Farzandlar, oila, yaqinlarimiz yonimizda. Mana shuni o'zi katta baxt. Albatta. Mana shu yillar davomida oldingizga qo'ygan maqsadlarga erisha oldingizmi? Bilasizmi, Anvar, har bir yilning boshida men o'zimga bir necha maqsadlar qo'yaman va yilning oxirida qay biriga erishdim u, qay biri qolib ketganini qarab o'taman. Shuning uchun bu yilga qo'yilgan rejalarim aksariyati amalga oshdi. Degan umiddaman. Ko'z tegmasin, Parizodaxon, ancha muncha faylasuf bo'lib qopsiz. Shu men bilan ishlayotganingiz rosa sizga ta'sir ko'rsatyapti-yo. Ha? O'siyapsiz. Va aytganimdek fikrlaringiz ancha tiniq, ancha bir salohiyatli. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Rahmat, rahmat Anvar. Shunchaki fikrimni bildirgim keldi-da. Yashang, yashang. Bemalol Parizodaxon, bemalol fikrlaringizni, mulohazalaringizni bildiring, muxlislar bilan o'rtoqlashing. Chunki bu omon-omon, bu erta tongdan muxlislarga, xalqimizga yaxshi kayfiyat bag'ishlaydigan ko'rsatuv. Hayotni sevish kerak, vatanni sevish kerak, yaqinlarni ardoqlash kerak va ularga mehr berish kerak. Biz ham vaqtni zoya ketkazmasdan ana endi omon-omon dasturiga qaytamiz. Bugun ham bir-biridan qiziqarli, bir-biridan dilkash, faizli insonlar, aziz ijodkorlar mehmon bo'lishadi va umid qilamizki, bugungi ko'rsatuvimiz ham barchasidan boshqacha, o'zgacha bo'ladi. Dastavval Parizodaxon omonomon sahnasiga yosh, umidli va iste'dodli estrada xonandasi Aziza xonim Qobilovani taklif qilsak-da, singlimizdan bir go'zal ijroni birgalikda eshitib, kayfiyatimizni ko'tarsak, nima deysiz? Kelishdik, men roziman. Juda ham sog'siz. Marhamat. Tinmay qo'ng'iroqlar, nima gap, nima gap? Go'shakni ko'tarsam, har galgidek go'sha gap. 1, 2, 3, yoki 1, 2, 3. Qanaqa ko'nglim olishingni bir ko'ring. I love you. Nima. I love you. Bu modadan qoldi-yu. O'ylab toping, nima turlar farqi yo'q. I love you. Bu modadan qoldi-yu. O'ylab toping, nima turlar farqi yo'q. Stop.
Afarin. Azizaxon, xush kelibsiz. Dasturimizda sizni ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Keling, suhbatimizni mehmonxonada amalga oshiramiz. Azizaxon, xush kelibsiz. Rahmat. Salomatmisiz, sizdagilar yaxshimi? Rahmat, taklif qildingiz. Onajon, Ziyodaxon, hammasi yaxshimilar? Xudoga shukr, hamma yaxshi. Sağ bo'ling. Rahmat, sağ bo'ling. Adashmasam, dasturimizga ilk bora keldingiz. Ha, shunaqa, albatta. Shunaqa. Yangi qo'shiq bilan tabriklaymiz. Chiroy chiqdi. Haqiqatdan ham bir ijrolari ham nima deydi, kayfiyat bag'ishlaydigan go'zal ijro. Kimlar bilan ijod qilyapsiz? Hozir kunda har xil ijodkorlar bilan hozir bu qo'shig'im aynan Mirjalol Ne'matov ga tegishli qo'shiq. Undan tashqari o'zim ham ko'p qo'shiqlar yozaman. O'zim qo'shiq ona qo'shig'imni yaqinda taqdim etdim. Undan tashqari yana o'z ustimizda ishlayapmiz, sekin-sekin. Xohlasa. Albatta, lekin bu qo'shiq Ziyodaxonning yo'nalishiga o'xshash bo'ldi. O'xshaydi, ha, chunki Mirjalol Ne'matov ko'p Ziyoda opam qo'shiqlarini yozgan inson. O'shanga o'xshashlik bor. O'ziga ham Ziyodani ijodi yoqadi, o'ziga. Ha, albatta. O'zi opangiz Ziyoda Qobilovani ijodlariga qiziqqan holatda san'atga kirib kelgansiz. Shunaqami? Shunaqa desa ham bo'ladi, ha. Endi men yoshligimda unchalik san'atga qiziqishim bolalikda bo'lmagan. Shu maktab paytlarimdan boshlangan. O'sha maktab paytlarida sahnalarga chiqib, qo'shiqlar aytib, o'sha paytdan qiziqishli bo'lgan. Yoshligimda lekin onamlar olib borardilar, anaqa guruhpalarga, har xil anaqalarga, men o'zim qiziqib bormasdim. Keyinchalik qiziqishim uyg'ondi malik. Opacham esa ular yoshlikdan bo'lgan. Siz sizlardan eng kenjasisiz. Ha, shunaqa. Erkatoy ham siz bo'lsangiz kerak. Ha? Shunaqa. Erkatoy bo'lganman. Adamni qiyin bo'lmaganmi? Eng kenjatoyi o'zi yoki erkatoy bo'ladi yoki hamma ish kenjatoyga qoladi. Qanaqa bo'lgan sizlarning oilangizda? Ham erkatoy bo'lganman, lekin hamma ish o'zimni bo'ynimda bo'lgan. Ayniqsa shu ko'chani ishlarini dedi-yu, shu ko'chani ishlarini ko'p o'zim bajarib kelardim. Ko'p opalarim turmushga chiqishgan edi, hali men turmushga chiqmagan paytimda azim, hamma ishimni qilib ber, mamani qilib ber, borib hammaligini ishni hal qilib kelardim. Hozir bu vazifa ukamga qolgan, Abdulloh ukam bor. Hozir o'zim ham Abdulloh, mamani qilib kelib ber, uni qilib kelib ber deb ba'zan ishim tushadi ukamga. Aksariyat opangizni qo'shiqlarini aytasiz. Qanaqa, nimaga aynan opangiz qo'shiqlari? O'zingizni qo'shiqlaringiz ham kam emas? Kam emas, albatta. Endi xizmatlarga opam qo'shiqlari ko'proq ko'pda, ularda repertuar ko'p. Menda hali repertuarim kam bo'lgani sababli hozirgi kunda opam qo'shiqlarini aytib turibman. Lekin keyinchalik bu qolipdan chiqaman albatta. San'atga endi kirib kelgan vaqtlar ko'proq kaver yo'nalishida kuylar ekansiz. Kimlarning qo'shig'ini kuylaganingiz? Kaver yo'nalishini men shu 2021 yildan qiziqish bo'ldi. Ommaga o'zimni ko'rsatishni boshladim Instagram tarmoqlari orqali. Ko'proq xorijiy qo'shiqlarni. Ko'proq xorijiy qo'shiqlarda. YouTube kanalimga kirsanglar ham ko'proq hozirgi kunda xorijiy qo'shiqlarim juda ham ko'p. Kanalingiz ham bormi? Ha, albatta. U kanalimda haftasiga 2-ta 3-ta kaver joylayman o'tda. Albatta kuzatsanglar bo'ladi. Kaver yo'nalishida biror bir qo'shiqlardan bir singil xirgoy eshitsak bo'ladimi? Erta tongda mana muxlislar uchun ham jonli ijro. Juda zo'rda. Ko'proq shu kaver yo'nalishimda omadli keldi desam ham bo'ladi. Bir arabcha qo'shiq. Melita naplapi ayda sufri yelalalalala usuwe tuwa voti amma pokri yelalalalala yelalalalala. Shu qo'shig'im bilan ko'proq tanildim desam ham bo'ladi Instagram orqali. Ko'pchilik biladi. Mana shu xorijiy qo'shiqchilarni qo'shiqlarini kaver qilganingizda o'zi eng qaysi qo'shiqchiga xorijiy qo'shiqchilarni aytaman. Qaysi biriga muxlissiz, qaysi birini eng yaxshi ko'rib eshitasiz hamda kuylaysiz?
Ko'proq shu arabcha qo'shiqlar yoqadi. Arabcha qo'shiqlar. Endi bitta san'atkorni ayta olmayman. Men qaysi qo'shiq yoqsa, o'sha qo'shiqni aytkim keladi. Lekin bitta san'atkorni ham qo'shig'i yoqadi deya olmayman. Misol uchun siz uchun mana birinchi o'rinda mashhur qo'shiqchi, shu qo'shiqchining qo'shiqlarini sevib o'sha yalala aytganman. Disnik degan xonanda bor, Marokashli xonanda. O'sha xonandani juda ham qo'shiqlari, aranjirovkalari juda ham menga yoqadi. Ziyodaxon bilan ko'rishib qolsanglar, mana qanday aytishuvlar bo'ladimi uyda? Bo'ladi. Kamdan kam, lekin suhbatlar bo'ladi, yangi qo'shiqlar ustida, masalan, coverlarimni. So'raydi, nima yangiliklar qilsan, nima anaqa qilsan. Shu maslahatlashamiz o'zaro. Aytib berasizmi, kuylab ham berasizmi qo'shiqlarni? Ha, kuylab ham beraman. Yo'nalish beraman. Agar ha, agar qanaqadir anaqalarim bo'lsa, shu xatolarim, kamchiliklarim bo'lsa, aytinglar. Birga duet kuylash niyat bormi? Bor, bor. Nimaga boshida shu duet bilan kirib kelmadingiz? Endi shu cover yo'nalishi bo'lgani uchun keyin men o'zim qo'shiqlarimni chiqarmoqchi bo'lib turdim. Yo, demoqchi bo'lganim Ziyodaxon bilan duet bilan kirib kelganingizda natija yana ham balandroq bo'larmidi deb o'ylayapman. Bu anaqa maslahatni ko'pchilik aytdi. Shuni harakatidamiz, xudo xolasa. Ziyodaxonning vaqti bo'lmayotgandi-da hozir. Shunaqa bo'yapti bizgina. Shunaqa. Endi bu yerdagi Haligi vaziyat qanaqa? Oila oiladagilar, qaynonalar, yaqinlar, turmush o'rtoq bunga qanaqa munosabat bildirdi qo'shiq kuylashingizga? Allohga shukr deyman, juda ham yaxshi qabul qilishgan. Bu taraflarga juda ham tushunadigan oilaga tushunganman. Har doim qo'llab-quvvatlashadi. Masalan, biz to'ylarga chiqamiz. Mana hozir ham farzandimni qaynonam qarab turadi-da. Ko'p yordam berishadi uyimdagilar shu taraflama. Ishingiz bo'lsa qilib kelavering, biz o'zimiz har doim ana qilib turamiz deb. Qo'llab-quvvatlashadi har doim. Sog' bo'lishsinglar. Sog' bo'lishsinglar. San'atdan o'rtoqlar, dugonalar bormi? Bor albatta, bor. Eng yaqini kim? O'zimni shu konservatoriyada birga o'qiganmiz. Siz konservatoriyani tugatdingiz? Ha, albatta. Ayo'g'il. Konservatoriyada o'qiganmiz. Dugonam Mushtariy Zafar, uni yaxshi tanisiz. Mushtariy Zafar. Ko'p o'rtoqlarim. Maslahatlashib turasizlarmi? Ha. Shu biznes haqida ikkalamiz juda ko'p. Maslahatlar qizg'anmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mushtariy yaxshi qizdi. Zivir qizlar ular. Konservatoriyani bitirgan ekansiz. Siz bundan oldin aytib o'tdingiz. Oyim meni har xil to'garaklarga olib borsalar ham men yoqtirmasdi. Opam yoqtirardilar-yu, lekin menga yoqmasdi dedingiz. Qaysi payt sizda shunaqa ichingizdan bir tuyg'u paydo bo'ldiki, san'atga siz ham qo'shilib, qo'shiq kuylashingiz? Men shu 2014-yillarda o'zi bastakorlik sohasiga ham qiziqib qoldim ozgina. O'sha paytda rahmatli adajonim menga studiya jihozlarini olib berdilar uyimga, xonamga. O'sha paytda ko'proq kirishdim san'atga, ko'proq harakat qildim. Keyin mana sekin-sekin baribir yuzaga chiqarkanda shu narsa. O'sha narsa yuziga mana 2021-yilda chiqdi, de. Coverlarimni ko'p anaqasini o'zim bastalayman, de. Musiqalarni. Demak, oldin ham uyingizda shunaqa imkoniyat, shart-sharoit bo'lgan. Adashmasam, biror bir narsa chalasizmi? Fortepiano, fortepianoda. Ha, fortepianoda. Qoyada, demak, bor ekanda. O'zi bor ekanda. Hozir men bitta fikr aytaman, endi xafa bo'lmaysiz. Hozir shunda singlimizni turishini ko'rib, shu Ziyodaxonni endi san'atga kirib kelgan paytlarini esladimda. Xuddi shunaqa qiyofada, xuddi shunaqa nima deydi? Bitta savol bersang, nima deydi, 10 ta so'rasang bitta javob beradigan shunaqa. Uyalib. Ko'z tegmasin iloyim. Mana shu opa singillik, nima deydi, rishtalar mustahkam bo'lsin. Kamida opangizni yo'lini bersin. Aytganingiz kelsin. Xalqimiz Ziyodaxonni haqiqatan ham yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rishadi. 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma kelajak, yorqin istiqbol singlimizni ijodi biz butunlay oldinda deb hisoblayman. Xudo xolasa, rahmat kattakon. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Hech qachon to'xtamang harakatdan, ijod qilishdan. Xudo xolasa, albatta siz kutganingizdan ham a'lo darajada natija albatta bo'ladi. Aytganingizga rahmat kattakon. Sizga zafarlar tilab qolamiz. Sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Taklifingiz uchun rahmat sizlarga. Sog' salomat bo'linglar. Degiligiz salomlarimiz yo'llaymiz. Xudo xolasa, yaxshi kunlarda. Sog' bo'linglar.